Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana Perm shahriga chiqib ketayotgan avtobusimiz, Moskva shahriga chiqib ketayotgan avtobusimiz. Aka ukalar, tanlovda adashmaysizlar. Bizda barcha Rossiyani barcha viloyatlariga bor avtobuslarimiz. Tanlovda adashmaysizlar. Kanalimizda yangi bo'lganlar подписаться tugmachasini qo'yib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Obuna bo'lib qo'yinglar. Musofirga chiqadigan yurtdoshlarimizga поделиться qilib ulashinglar, aka ukalar. Davlat tarafidan qo'yilgan avtobusimiz. Davlatimiz mana bizga, musofirlarga osonlik bo'lsin deb shunaqa sharoitlar qilib beryapti, aka ukalar. Kundan kunga yangiliklar qilib beryapti. Prezidentimizga rahmat aytib qo'yasizlar, o'z fikringlarni qolgizib qo'yasizlar, aka ukalar mana. Hurmatli yurtdoshlar, mana bitta ham emas, ikkita avtobusimiz chiqib ketyapti mana. Bitta ham emas, ikkita avtobusimiz chiqib ketyapti, aka ukalar. Bu hamma shaharga bor bizda avtobuslar. Hurmatli yurtdoshlar, tanlovda adashmaysizlar degan umiddamiz. Like, kommentariy bosish обязательно esdan chiqmasin. Musofirdagi yurtdoshlarimizga ham, aka ukalar, har xil bo'xtonlar bo'lyapti, har xil anaqalar bo'lyapti. Mana komfortli avtobusda ketishga, davlat tarafidan qo'yilgan avtobusga ketishga nasib qilsin barchamizga, aka ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozir salonlarni, ichki salonlarni ko'rsatib o'tamiz, aka ukalar. Ulashib qo'yinglar.